Assalamu alaykum. Qadrdan yurtdoshlar, qardoshlar, kanalimizning подписчик lari, hurmatli do'stlar. Bugun Gullanni yo'lidan 500 kvadrat hovli joyimiz sotib qo'yilgan ekan, do'stlar. Sizlarga shuni ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Kimda kim shu 500 ulli katta hovli qidirib yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, hammangiz shu поделиться etib yuborib qo'yinglar, do'stlar. Tayyor joy. Евроремонт dan chiqib, tayyor bo'lib turibdi. To'g'ri kelasizda, do'shangizni do'shab yashayverasizlar, do'stlar. Oldinga fasadlar ham zatilib turibdi. Жемчуг свет urilgan ekan, bunga endi shunday o'zgartirilgan. Bu yerda колодец lari tushgan, archalaynan ekilib turibdi, chiroyli bo'lib. Joyimizni eldi 20 metri 25 tushgan. 500 kvadrat. Ining do'stlar, hamma yeri tayyor bo'lib, tarnovlar tushirilib, fasadlar ham чётко bo'lib, zatilib, tayyor holatida turibdi. Oynalari akvaplastikdan o'zgartirilgan. Hamma narsasi yaxshi sifatli verjadan qo'yib zatilgan hovli joyimizni. 20 25, do'stlar. Ровно 500 kvadrat hovli joyimiz. Archalarni ko'ringlar, do'stlar. Chiroyli bo'lib, ajoyib bo'lib turibdi зеленый zonasi. Bu tarafimizdan ko'rsak, gaz, свет, suvdan muammo yo'q bu yerda, do'stlar. O'chmaydi umuman. Fasadlarni ham ko'rdingizlar. Bu tarafi garaj tarafini ko'rsatib o'tamiz. Garajimizga kirsak, 3,5 10dan ziyod. 3,5dan 10dan ziyod. Потолок lar ham plastikdan qo'yib zatilib turibdi. Toshkentskiy o'ylading. Bu garaj qismidan kelsangiz ham bo'ladi. Bu yerga bir darvoza qo'yib bersangizlar, qishni kuni ajoyib bo'lib turadi, issiq. Joyimizni ko'rinishi shunday, do'stlar. Ko'ringlar. Garajga indamay shu ikki mashina sig'adi полностью. Bog' taraf qismini ko'rsatib o'tsak, do'stlar. Bog' taraf ham shunday keng, mo'l, ulli bog'. Katta hovli qidirib yurgan do'stlarimiz, yurtdoshlarimiz bo'lsa, videomizni etib qo'yinglar, do'stlar. Mana shunday ko'rinishda yana. Летний tualeti, зеленый zonalari, bu yerda bir навес etib berib turib, barbekyu zonasi desangiz, o'sha yerda tapchan qo'yib dam olib o'tiradigan yer bo'ladi, do'stlar. Joyimizni esa unda, do'stlar, ichan qismi bilan tanishtirib o'tamiz. Hamma oynalari almashgan, akvaplastikdan qo'yilgan. Do'stlar, bunning joy bahasi ham yaxshi bahoda qo'yilgan. Arzon bahoda 200 kvadrat hovli joylarning bahasida qo'yilgan joyimiz bahasi. Xonadonimizga kiraverish qismimiz, kiraverish xotimiz tambura tuzatilingan. Eldilari kafel qo'yilgan ening. Eshiklarimiz ham zamonaviy yaxshi eshiklardan qo'yilgan, do'stlar. Esa unda ketdik. Yaxshi ketilib, zaxonlanib turibdi eshiklar ham mustahkam. Bismillahirrohmanirrohim. Xonadonimizga kirganimizdan o'ng tarafimizda shunday bir прихожий qismi bu, do'stlar. Bu прихожка qoladi. Chap tarafimizda rakovinamiz, do'stlar. Oyog'imiz tegi kafel etilingan. Berlarimiz mo'ysha bo'y bilan taxlangan. Zalimizni ko'ringlar, do'stlar. Потолок larni figura berilib, chiroylatib, zotib taxlab qo'yibdilar. O'ng tarafimizda zal qismimiz. Chap tarafimizdan bir zali, banda bir спальни si, ikki спальни, ikki zal, ikki спальни и кухня. Dalanimizni размер ine kelsak, do'stlar, 5'e 13. Dalanimizni uzunligi 5'e 13. Devorlarimiz mo'ysha bo'ylardan qo'yilgan. Mening do'stlar, Dalamizning ko'rinishi. Zamonaviy deb aytganimizda hollni ko'rinishi. Eshiklarimiz ham MDF eshikli, rombik oynali, chiroyli eshiklardan qo'yilgan, koronalari bilan. Esa unda, do'stlar, mehmonxonasini tanishtirib o'tamiz. Mehmonxonamizga kirsak, registrlarimiz avvalgi mustahkam registrlardan qo'yilgan, aynalarimiz akvaplastikdan qo'yilib, угольник lar ham mening qo'yilib, mustahkam etib bizatilgan. Devorlarimiz моющий обой lardan qo'yilgan. Потолок larimizga kelsak, do'stlar, gipsokartondan figura berilib, натяжной потолок qo'yilgan. 5'e 8 zalimizni uzunligi 5'e 8 ining, do'stlar. İçallar ham ining откос larini ham ishlatib, chiroylatib tuzatib qo'yibdilar, do'stlar. Shunga e'tibor etasizlar. Ikkinchi zalimizni ko'rsak, do'stlar, bu yer ham shu eshiklarimiz MDF eshiklar qo'yilib, koronalatib, chiroylatib qo'yibdilar. Bu zalimizga kirsak, do'stlar, bu zalimiz 5'e 6. Обой lar ham моющий обой lardan qo'yilgan, ikki ayna peshana qaragan, akvaplastik. Потолок larimiz gipsokartondan figura berilib, натяжной потолок etilingan. Bu hovli joyimizni shunning ikkinchi mehmonxonasi bu, do'stlar. Hamma yerimiz tayyor holatida. Pollarimiz taxta pol, aytib o'tsak. Bu yerimiz ikkinchi спальня si shu. Ikkinchi спальня sini ko'rsak, eshiklarimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Bu yerimiz ham 4'e 6. Потолок lar ham gipsokartondan figura bo'lib bizatilib turibdi. Endi bu yerga yo fon berasizlar, yo обой. Shu yerdan qarab turibdi bu yerning, do'stlar. Bu yerda yana bir спальня miz bor. Bu yer hozir ilik ekan, do'stlar. 4'e 5. Bu yerda санузел imiz akvaplastik aynalar qo'yilgan. Санузел imiz ham shunday ko'rinishda topataka kafel Pollarimiz ham kafel bo'lgan. Algollarimiz ham avvalgi algollardan qo'yilgan. Endi, do'stlar, кухня si bilan tanishtirib o'tsak, кухня miz ham 5'e 5 кухня miz. Shunday ko'rinishda. Bu yerga yo fon berasizlar, yo mo'ysha urib bersangiz ham bo'ladi. Registrlarimiz avvalgi registrlardan qo'yilgan. Bu pechimiz ham ishlaydi. Shunday ko'rinishda, do'stlar. Bu tarafdan chiqadigan bo'lsak, bog' tarafga chiqadigan qismimiz bu. Yana bog' tarafini ko'rsatib o'tdik, do'stlar. Yine bog'imizga chiqadi. Bu yandan ham, bu yandan ham chiqsangiz bo'ladi. Esa, do'stlar, sizlarga ko'rsatamiz degan hovli joyimiz tushadi. Местоположение si Gurlan yo'lida 18 поворот idan o'tgandan keyin o'ng tarafdagi ko'chada. LD 20 25 500 kvadrat metr joyimizni kvadrat metri. Kelsangizlar ko'rib, gaplashib olaverasizlar, do'stlar. Esa, do'stlar, like, подписка yoddan chiqarmanglar. Ko'p muxlislarimiz, ko'rib turgan muxlislarimiz подписка siz ko'rib turibdi ekan, do'stlar. Do'stlar, подписка qilib qo'ysangizlar, sizlarga shunday hovli joy, kvartira qidirib yurgan bo'lsangizlar, topishlaringizga ham yordam etamiz, do'stlar. И sotishlaringizdan ekranlarda nomerlarimizni qoldiramiz. Shu nomerlarga murojaat etsangizlar, sizlarga sotishdan, olishdan yordam etamiz, reklama qilib beramiz. YouTube kanalda 3 kanalimiz bor. YouTube kanalda, Instagramda 2 kanalimiz bor, Facebookdan bor, и Telegramdan bor. Esa unda, do'stlar, hammangga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Sog' bo'linglar, do'stlar. Hammangga shunday joylarni olib, to'y tomosha qilib o'tirishni Alloh taolo nasib etsin.